Allo, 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 LB, LB, je deviens paro, paro, paro. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Подожди, иди сюда. Hayırlı cumalar deb qo'y qarana. Kıl desa hayırlı. Kılını yavaş dedi doğru. Bugün cuma için ama. Romantika da. Cuma cuma. Endi bugun borma işte. Yok ya cuma namazı ketaman dedi ya. Yarın pazar ya. Ayağım olmasın dedi. Kim dedi? Yaman bozlar ekan. Yana bir olma. Zeytinburnu'nda ben gelen de şey. Sen de telefon. Kendi boramiz, kendi chiqamiz de. Mana endi sabr top etsin. Kamera almayacağım da. Chiqmayman deb qo'ydi. Kuyovdan Kuyovning o'zini tushirib Bu kamera giramiz ekan, o'chib qo'ying. Bu yalnız 205 lira. Kamera duvarga qarab to'ldirib qo'ymadim. Kelamiz. Namoz mashina bilmam. Bu yoqlar suv bor, xolos. Qo'shib qo'yib olyapti ko'chada. Az chiqatsa qo'shib qo'yamizmi? Qo'shib. Kundagi namoz. Men bugun to'ylaymiz, deylik, lekin Namoz qattiq chiqmagan, Range Rover'dikmi? Sinan'ı qattiq. Sen shuni zag'ay. Bizniki ham bo'lashi o'ynag'amiz. Endi denemalimiz. Sizlar o'ynab topdingizmi? Cengiz sokak 2. Saat 8 gibi çıkar galiba. Ha, merkezin var. Böyle böyle. Böyle. Cengiz sokak. Ko'cha yaqin. Kuyovga ovqat qilsin-da, bizga olib kelmasin. Kuyov ovqat deyapti. Kiyimda durkab ketasiz, yana Çay var. Çay var var. Çay var. Bronz gaplashasiz endi. Men kim kelib qoldi. Olayib dedim. Dua beringiz. Baba men, babasiz javob. Men qo'sha qarasin, baxtli bo'lsin, juzlar jarliq martabalar ulug' bo'lsin, borgan yerdan baxt topsin. Ulug' qizi ko'p bo'lsin, topgan to'ylariga yaxshi kunlarga bersin. Ena otasiga, qayinda qaynotasiga vafoli bo'lsin. Nima niyati orzusi yetib yursin. Allohu akbar. Amin. Amin. Aytganim kelsin jonim. Meh, qaytara. Kim telefon qildimi? Telefon qilasizmi? Akang video olindim maqam. Video. Sasab qarab shularga jiberaman, jo'nat deb yotirdi. Ha, appam videoga yana olaymi chicha? Shimshitlar olaymi? Ha, shimshitlarni ol. Shu oldirog'idan dasturxoni bilan qo'shib ol. Sen qarab turadi, uni ko'zi qisib. Yo'q, uni qo'ymam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Hoş geldinizler, xudo bobolar. Yoshlarga bir niyatingiz bo'lsa aytib chiqing. Mana halam bilan jizam ham qo'shqa qarisin. Shemshatning ham to'yi yaqin. Sabr bilan baxtli bo'lsin. Hamisha uylar to'yxona bo'lsin. Shularning baxtiga halam ham, jizam ham quvonib, beganib yursin. Hamisha uyda to'yxona bo'lsin. To'ylarda qatnashaylik. Baxtli bo'lsin yoshlar. Bu yoqdan bo'lmasa kerak. Kuş var mı? Kuş shunday shu, ha? Zaten buni. Ma, kimse qallama jigar. Voy turjar. Gapirjar. Men deymiz. Yoshlarımızın baxtli bo'lsin, Shemshat bilan Sabram qo'sha qarasin, uli qizi ko'p bo'lsin. To'ylar to'yga ulashib, hamisha eshitib, ag'ayinlar, qarindoshlar to'ylarda ko'rishib yuraylik. Kengizlar, qallamalar. Oylab eshik ochildi. Siz aylamay turing, 5 ming qarashim. Mayli. Sal qattiroq qilsa kamera Şurada olayım kelar kamera. Qizib ketyapti deb. Oldinisi bilan zaten baxtli eding, Shimshat bilan baxtli bo'l dedi ya. Eshikni qo'ying, kamera chiqmaydi. Oson. Seni. Janga o'zing aytmangmi 15 ming berib o'tiribman deb. O'shasini endi. O'zing nega ichingni ochib javob O'ylasan. Deb. Meylang, to'lqa meylang deb. Birov kelgan kamerani oyladi-da. Kamerani o'rab qarab, shu nondan olaydi. Ayt, davom qil, davom qil. Keyin istelaydi baribir. Kechishmi? Kelib ketdimi? Bo'ldi. Bo'ldi. Olaver ya. Ikki ulug'bek bilan bergan chiqadi, ikki soat kerak. Imom aka? O'rtada hamma zot bor, bir zot yo'q deydi. Namoz yo'q desa joyi yo'q qo'ygan. Sho'g'im javob bersa, u ochiqroq qo'ymoqmi? Namoz olay. Shoptirinde Çabuk. Ulan qoldi, chiqib kelyapti oldiklar. Nima bo'ldi? Kema ketdi? Eshak bozordan o'tib ketgan bo'lsak. Joy bor. Sabir, 6 oydan so'ng ko'raman kulishingni. Ey, 6 oy keldi. 2 hafta. 6 oydan so'ng kim bor? Ha? Bit kulishim yo'q. Ortiq boshqa ya, jamoasi. Aka, o uşaqlardan olar bizden. Oda biz, oda. Kelinning uyiga kelganda biz sal qo'yacam, bo'lar bir o'tirishar. Shu yerda o'tirib ora. Kunda shurdimi? Kunda shurdi ya, O'tirib qol, o'tirib qol, kichkinagina bir o'tirib qol, oltinchi uchun Shans qishyapti. Hoş geldiniz. Kelinlarga turib chiqishadi. Qandaysiz? Ishlab turib. Kirasini hoca. İmam aka men. Düveneler işte. Sabır hamma shutga qilasizmi? Sabrning yo'li bor ya. Ben sabır Yine bileğine hayır. Gel gel. Ne qilishim? Men baland tingar birim o'tiraman. O'tir aka. Yo'q, bo'ldi. Boryapsiz? Zaten hemme toyda var bu YouTube'ya kirip kayısı canavarsa ortada oynamış. Qarangiz kiryapsizlar bu. Ne qarangiz sabr. Biz shimlarni qo'ydi. Bo'ldi. Canlarınız sağ olsun, bahtlarınız kuş olsun, nasip olsa benim bilen bahtlı olun bay. Babam bilen kaleminin bahtı kuvvanış yürüngüz. Babamlarım size ham. Nasip olsa yine yol, 5 toy 2 yürek de. Cevap. Her dostlar. Her dostlar ıslatlaydı. Joseph, ey, maç kulağını aytqanınız. Kime kulağını aldı? Siz jamga ko'ring edib kechmaydi. Sizlar kimiga gaplashdingiz? Kime Canla cansın böğürtke gidip deb qoldi. Alem so'z chiqdi bir Tost demedik. Hasan cemaat deb. Cansın bir vezir Hasan nima bo'pti deb qoldi. Soğukta açıp beradi ular. Aytishadi, bir yetkazaklar aytdi. Hazır ham aytishadi ichidan. To'xtagan ko'p turgan tushib oldi. Oldima qarab boshi qochdi deb qanaqa deyishdi. Hamma u qochib qoldi, shundan qochdi. Voy, ilaman aytyapti. Onadan jon sog'lik bo'lsin, bolasi o'sib bo'lsin, davrashlar shemshat kelin, nasib baxtli Alam bilan bobomning baxti hamisha quvonchiringiz. Nima deydi, hamisha kesagashdan to'y deb kelak. Endi jilam beshik to'yda, alla to'yda, salla to'yda o'tirmoq nasib qilsin. Baxtli bo'linglar. Ey gombasini. Gombasi. Sen qusta olmasma, ketayib keturolmayman. Yana ikki qaza qilib bo'ldi, shundan to'ymikin. Shundan to'ymikin. Sen o'zing orqadan varaq qilsa qayerga ketadi? Ichgan yo'q. Zo'r ichgan yo'qmi? Kola ko'tarib turibdi, ko'rib ko'rib turibsan. Bilakan. Boshqa to'ylar bo'lsa. Telefondan qizlar tushiringlar. Qizlar telefonlarda. Menga qaramay kelsangiz, qizdırıp yuribsan odam qo'rqadi. Qaragan payt, qaragan payt qo'rqadi. Yaxshi ish qilishadi. Qaniki? Milkan to'ldiring, u to'ymaydi. Taqamini bilmaydi u. Sabırga. Taqamini ham tortolmay qolsin. Taqamini ham bilmadi ular. Bo'yni bormay qoldi. Sabr qirg'an. Yo'qmi, sabr? Qamalmi? Qamalmi? Sherifi. Bola chiqib ketdingiz. Kulib turasiz. Tishing ko'rkasiz. Siz ham qo'rqyapsiz. Bugun ham qo'rqyapsizmi? Qarag'im. Kamerani. Azib qarayapti. Hamma yerda kulib yurgan odam, ochib ko'rgan, ko'rgan. Seriously. Ko'rmasdim. Xo'p, buncha qoldi. Kulib yursa-mi? Bu istagan. Amansiz, aman. Buyuqlarni kesasiz. Buyuqlarni kesasiz degan to'yni boshqa qo'yib qo'yasizmi? Qaytalab telenizm boshini. Buyuqlarni kesasizmi? Shundan inlab ketsa sen boshqa olmasan. Buyuqlarni kesasizmi? Pichoq bo'lib ketadi. Yana chomol o'taman deganda 50 milliard Qo'rqma. Yana kamol o'taman. Sen suyushingiz haqida oyog'im og'rib ketdi. So'qinglar deb shotib qo'ydi. Mazat Farruh. Kimni? Sizlar ko'tarib so'qinglar topgandim. Kimdan nima? Kim aytdi? Namoz hamma gaplashib chiqdimi? Aynan, namoz gaplaqan. Meni bo'lsa uyaltirmaysan. Turkab turib aytmaldi, o'zim qattiq. Turkab qo'ysang. Turkab chekdi. Turkab chekdi. Ben turkatib qo'yaymi? Turkab chekdi. Jon sog'lik bo'lsin. Sabr nasib bo'lsa Shemshod kelin bilan baxtli bo'lsin. Shurdadan aytgan hamma gaplarga qo'shilamiz nasib bo'lsa. To'ylar to'yga ulashib yotsin-da. Nima deymiz? Yomon kunlar shunday bo'lsin, org'atlashib Xudodan hamisha. Baxtchilik. Sen balandroq ko'tarib, qizlar ko'zini ko'rmay qilib qo'yapti. Balkonga qaratib ochilmasa. Hech kim. Bir to'yda bunday jon boshlab yuraman deb ko'ziga urib yotgan tirsak bilan ko'p ketmadi. Bana bir ko'p chetdak. Kampasga ochib. Bu akşam bir kıyamam şu kellesi alıp gidin. Kamera açın, jasap Oynat. Barama. Oynat. Ha? Tamam. Yo'q, o'ynab Şey olamam. Şampaz açış. Bunu olmaz. Yılaman şeyinde çiğirler kalıyor. Stakandan o'zidan ko'z. Salqin qarayapti. Ishlab ishlab qara qara. O'dirib turganlar. Ozroq ozroq bo'ldi. Sherzod Şampan. Şampan içamiz og'ay. Assalomu alaykum. Keyin baba. Keyin, keyin baba. Servis. Bo'ldimi? Nerede 41 bin. Давай, endi. Endi. Seni hazır bir kestimine bütün Florya aylandırmamız. Namazın ben sabır qo'ymaysan. Men bakın nerede qancha kutdim. Ketmay qarab tutmamışım, uyaltiraydi. Uyalmaydi dedik. Bunday aylan. Ketdin da sabır. Qo'ying. Javob olmaydi. Tatdingmi, batdingmi deydi. Ochib turaveraylik degan. Давай, yana bir 2-2 qo'yiqdan tashqaricha basan ham men. Bo'ladi, bo'ladi. Ertaga ketayga. Men piyan qo'shqoldim. Shuni tomga torttiryapsiz, tinchlikmi? Shuning uchun turkab kelyapman. Bu kumuzdura. Kıyıklarımız kollavasın hemmelerimizden. Çoğumuzlar. Sen ortalıktan açsın da. Ortalıktan açsın. Çay. Buna Ulan beni. Şunu mu alacağım ulama? Cevap var. Şuma. Bulam cevap var. Gene hazırlayacak kocaman kurma. Canım kırsın. Var mı? Ya töre, işi varsın mı? Endi biz qachib jarib oyog'i ostilarini ko'rpa tushib beray. Rumalni olib qaytadan jomiltiramiz-da. Rumal olib. Boshqa rumal yo'qmi? Gulchehra opa. Shu o'rtisidan boshqa. Давай, давай, давай. Срочно. Sabr juda. Ay, sal pastroq turing, ana. Sal pastroq, betlar. Maysa, maysa bo'ladi. Jom turib edik. Ayırmaysan. Sen ro'mol jamiltirasan. Uni olib qo'yganim so'ng qaytarib jamiltirib bilasan. Boshqa ro'mol jamiltirsa-chi? Sabr qanday? Sabr tosh qo'ygan-da. Endi janag'i choponni kiydiringizlar, bu ro'mol bu choponni kiydiring. Boshra g'im-jirim ro'molda. Shu videosi kerak mana chopon. Sabr jilamay turay. Chopon kiymaydi, jo'qlik. Ha. Qani oynasi, qani oynasi? Oynasi mon. Sen aqling jang jip tortardi oynasi. Oyjimon, chopon kiydiraylik. Chopon ham qo'shira choponga o'xshaydi-da. Choponlarim qo'shiray. Og'ir qara kuyov bo'lsa, ko'rsinlar, ko'rsinlar, orqasi o'rib qo'yib. Kuyov qo'shiray bo'lsa, chopon ham qo'shiray bo'ladi. Qizimiz ham shiray, qizlar. Qizimiz ham shiray. Qizimiz ham mayday. Jalol vaqandan ekan. Qattiq bo'lib qo'ying o'zi ham. Hozirlatib qo'yinglar. Bo'lsa, qo'shaqarim, bolali, chaqali bo'lib yuringlar. Kelinlar mushirak. Kim ushlaydi? Bizning qiz ushlaymi deymanda. Aytganim kuyov ushlaydi. Nasib bo'lsa baxtli shunday ushlaydi bo'lsin, nasib bo'lsa qizim baxtli bo'lsin. Ey bachar, bo'sh qilmanglar bu yerlari. Kuyovchi, kuyovchi. Kuyov ushlaydi emas deymanda. Kuyov ushlaydi emas, ko'ryapsanmi? Qanday ushlaydi kuyov, ha? Ay, ha, hech ushlayga o'xshagan. Kulib tashla qaram kuyov. Ağır endi. Kuyov ushlaydi kuyov. Endi buni olib Kesin buni olib, buni olib. Saniya bitkazib qo'ying. Bir-biriga yopishib, qopishib yursin. Ha, Qayerga ketsa bilan yarim. Sabr boshini qo'shib bormayman. Uzun gapning qisqasi sabr xotin qilib jur. Kuyovlarning ichida mana o'zim borma deyman o'zidan. O'tiraman. O'tir, o'tir. Endi boshlanadi. Endi boshlanadi. Kecha o'tir, o'tir. Uydan chiqman deydiradi. Ha, o'tirma. Yoshlar ketsin. O'tir qolmishlarmi? Dinara, qandaysan? Ey, yaxshimi, dayomi? Yetishdim. Alaykum, yaxshimi, dayomi? Yetishdim. Bo'lmay kattasini topib qo'ying. Kechgacha og'zida gapirmayman. Nima kichinasiz deyapsiz? Qo'yib o'tiribman kattasini bering deb sizga. O'g'lim meni qudag'ay. Al yozib. Kelinga kattasini bola chaqa. Ben ölenmeden cevizlerle. İşten çıkıp çıkıp. İşten çıkıp. Uylangan öyle ki ha. Ben tat var. Yine yine güçten yine güçten. Oğlum biriniz. Yine biriniz. Lan lan kızlar. Kızlar Namaz çalışma namaz. Allah. Allah yok. Canı sağ olsun, mertabası olsun. Bala çağası olsun, Xudaycan, Xuda xalqım çağası olsun, mertabası. Bəlxan Seyfullah'ın qollarsın Xudaycan. Mən olsayım, baatlı bulup, Qo'sha qarib bola chaqali bo'lib yoshlar baxtli bo'lsin. Ey, молодец. Bayram qilib oz qoldi. Endi kelin olamiz, qochamiz, ey. Ketdik, choponni kiyib yuramiz. Ay, duo berishlarga yo'qmi endi? Duo berishlarga. Dashta endi, dashta. Duo berishlarga beringlar, ikki chichaga. Qaray, uni bo'sh qo'yibdi. Bu yoqda chicha ham. Ay, duo bersin, правильно. Fatma opa, duo bering. Nima aytdilar? Duo berib chiqib turib, duo bersin. Fatma opa, duo bering. Ay. Mana duo beradi, qo'rqmanglar. Xudoga. Mayli, jonsin. Ular ham shu yerda sog'-omon ishlab, mamlakatlarga borib, ulug' qizli bo'lib, to'ylarda hammamiz o'ynab turamiz. Amin. Duo berishgan bering. Ay, shunga ham bering, ana. Qizdan choponlar ketdi. Qancha gapirdi? Resmen tutar. Aychimal, aychimal. Onlukma erkek. Hadi gel gidip kiyer çık gitme. Varsa bir de ola. Ne? Ne oldu? Kaç sene basma başladı? Şak. Taş var taş. Aç şarkıyı. Sabır, to'ydirmoqchisiz birinchi. Çekimde mızla böyle. Namaz açıyormuş ha. Yine bakayım, yine bakayım. Var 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 adam. Выходим. Девушка, я узнал тебя. Давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка. Yar-yar qilamiz, ketamiz, давай. Aslında açmalı. Duvaralı. Açık dursun, açık dursun, açık. Açık dursun. Taxtımın alamının perverdigar qo'llasin. O'tkaz avliyalar, qarsadan savollar, farishtalar, farishta malikalar, xalq ishda yetib urug' qo'ymoqlari qo'llasin. Bizlar yarim martabalar ulug' bo'lsin, borgan yerdan baxt olsin, qo'sha qarasin. Ulug' qizi ko'p bo'lsin. Allohim nima istasa, istaganini, tilagini, sevini bersin. Xudoyjon baxtli bo'lsin. Ena otasiga, qaynona qaynotasiga vafoli bo'lsin. Allohim nima istasa istaganini bersin. Bizlar yarim marta ulug' qizi ko'p bo'lsin. Allohu akbar. Nasip bo'lsa o'yinga tushirlar, ota-onalar, qaynona-qaynota vafoli. Maşın mı? Maşın var. Tamam. I was blind before this, couldn't believe my eyes. There are many questions I will never have the answer to, but I'll be fine. I am breathing fine without you, and the things that I don't need. Now I can say I'll turn this corner, and I will find everything, everything I Yo'q. Bormi? Nimalar? Yo'qmi süpürge? Eng yomon kunlar shunday bo'lsin. Hozir yetganlar. Jon olsin. Oldu bize. Sındırmayacak. Evet, sındırma. Sındırma, sındırma. Yaman da diyeceğim de şöyle. Tugana gaplar. Mana ishlayapmiz, Aytaman. Do'st ko'p. Do'stlar, baxtli bo'lar, Sabir iqomatlar, Sabir, bo'ying kirib ketdi ichiga. meni. Oqshomlari oh o'ylayman seni. Hicroning azobiga tashlama meni. Olislarsan ko'rolmay seni. Kun kechalarda izlayman seni. Bu qalbimda yanar alovsan. Otashlarga jonim tashlama meni. Sevdim seni, firoqlarda jonim qoldirma meni. Oqshomlari oh o'ylayman seni. Hicroning azobiga tashlama meni. Olislarsan ko'rolmay seni. Kun kechalarda izlayman seni. Bu qalbimda yonar alovsan. Otashlarga jonim tashlama meni. Aldamadim. Yuragim hamon qo'msaydi seni. Ko'zlarim hamon izlaydi seni. Yuragim hamon qo'msaydi seni. Azorim armonim kelib ko'rgin bu holim. Aldamadim, sevdim men seni. Firoqlarda jonim qoldirma meni. Oqshomlari oh o'ylayman seni. Hicroning azobiga tashlama meni. Olislarsan ko'rolmay seni. Kun kechalarda izlayman seni. Bu qalbimda yanar alovsan. Otashlarga jonim tashlama meni. Ana endi aziz mehmonlarimiz, joylaringizda turib, guldiroz qarsaklar ostida kechamiz shahzodasi va malikalarini yor-yor taronalar bilan kutib olamiz. Marhamat san'atkorlarimiz. Endi cho'qlar, sizga katta iltimosimiz bor. Albatta, ochlar endi biroz qarsaklar ostida kelinoyimizning bu oyni yuzini ochib qo'yishga ruxsat beramiz. Qarsaklar bilan azizlar. Qo'shig'ingizni muborak bo'lsin. Endi hurmatli mehmonlarimiz, davlat chegara hurmatli kechamizning juftlarini baxt majlisiga taklif qilib qolamiz. Marhamat, san'atkorlarimiz. Acayip dünya, acayip alem. Allah yarattı bizi birbirimize. Acayip alem, acayip sevdim. Bir kuşla giderim, acayip sevdim. Aşkım, aşkım, aşkım. Baxtli bo'lingizlar. Endi azizlar davrani kengroq olasizlar. Hurmatli kelinlarimiz esa oltin taxtlarga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat kelinlarimiz. Oila muborak bo'lsin. O'zbeklar, Ukraina, tojiklar, yaqin yiroqdan Istanbulning barcha atrofida tashrif buyurgan mehmon mezbon, Hazrati inson, insonning farzi yo'q, Allohning farzi bo'lmish salomimni yo'llagayman. Assalomu alaykum o'tirganlar, kirganlar, o'ylanganlar, bo'ydoqlar, qora toshli qalamlar, oyday go'zal sanamlar, xalajonlari-yu ammajonlari, to'yga kelgan tog'ajonlari, to'yga kelganlarga, kelmaganlarga, qarshimizda turgan san'atkorlarga, qarshimizda turgan kameramanlarga tek kalomim qabul aylang salomim. So'zimizni tushirgan, jamijam qilib qo'ygan davrimiz to'g'risidagi ikki yosh, biri oy, biri quyosh. Zuhra va Tohir, Farhad va Shirin, Layli va Majnun o'z baxti misolida ovlanib, tovlanib, hammaning ko'nglini birdek olib turgan kechamizning shahzodasi Sabirjon bilan kechamiz malikasi Shemshadxonlarning baxtlariga xush kelasizlar, aziz mehmonlar deymiz. Hurmatli kechamizga tashrif buyurgan barcha aziz mehmonlar nomidan, qolaversa san'atkorlar nomidan, shaxsan raislik sifatida o'zimning nomimdan hurmatli kelin-kuyovlar, bugungi tutgan baxt to'ylaringiz qutli muborak bo'lsin deymiz. Labingizdan kulgan chehrangizdan tabassum sehri sirri aramasin. Biringiz oy bo'ling, biringiz quyosh bo'ling. Nasib qilsa atrofingizda kelgusi yulduzlar kabi farzandlaringiz aylanaversin deymiz. Hamma ham dunyoga yig'lab kelamiz. O'tkinchi qayg'uramiz hammalarimiz, kim haq kim nohaq Alloh biladi. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Kimga shon kerak, kimga bildon. Kim shonan, kim esa miskin faqirxon. Ojizda ham bitta, senda ham bir jon. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Hurmatli aziz mehmonlarimiz, shunday ekan, bugungi kechamizda bo'layotgan baxtli juftlarimizning, baxtli kelin-kuyovlarning baxt to'ylarini ochib berish uchun tabrik sovg'atini hurmat ehtirom bilan keltiraylik. Shomurod bobosidan ilk bor tabrik sovg'atini eshitmoqchimiz. Keling, Shomurod bobosi, bu mikrofonni sizga o'rnatamiz. Kelib, bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylarini o'zingizning ajoyib istaklariniz bilan ochib berishga ruxsat bermoqchimiz. Assalomu alaykum akamiz, xush keldingiz. Bu akşam marumda toy toplarına haftada bir ara sabrına geliriz. Toylardan mübarek uzak hocam bir can sağlık, nasılsa toydan yaxşı hammalarına şöyle duymak müyesser etsin. Yaxşılar, toydan yaxşı ötəli. Hoşça nasip olsa. Yaxşı yolda sağ olun. Azizlar, biraz qarsaklar bo'lsin, shuning bilan to'yimizni ochib deb e'lon qilamiz. Kelin-kuyovlarni hurmat izzat qilib kelgan do'stlarlari, ota-onasini hurmat izzat qilib kelgan qavm-qarindoshlari, davramizga keng yozilgan dasturxonlar boshiga o'tirishga ruxsat beramiz. Barchalaringizga yaqinli ishtaha tilaymiz, azizlar. Endi esa hurmatli kelinlarimiz, sizlarni joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Marhamat, joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Azizlarim, bilasizlar, har bir to'y qo'shiqsiz, to'ysiz o'tmaydi. Bugungi kechamizda bo'layotgan Sabirjon bilan Shemshod xonlarning vaqt to'ylariga bizning Turkmaniston xalqimizning bir-bir ovozlari bilan ayni zamonda Istanbul shahrida o'zlarini tanitgan Shabahrom O'ng'orov hamda Mavlidaxon Eshboyeva sizlarning xizmatlaringizda bo'ladi. Ana aziz mehmonlarimiz, endi esa navbatimizni asta-asta qo'shiqqa beramiz. Sizlar yemak vaqtida sizlar o'ynaydigan emas, sizlar tinglaydigan duyg'usal shartlar yangraydi azizlar. Marhamat, san'atkorlarimiz. He said Hammamiz quvonib Yoshlar qo'shiq qatnash bo'lsa, yaxshi kunlarda qatnash kerak. Yurtimiz tinch bo'lsin. Qolmasa mabodo bir qadam tashlasak maylimi, siz bosib olgan bu dunyoda biz ham bir yashasak maylimi. Men emas omadim kirdim, sen kirdim kitobim chimdim. Bo'ldi-da birodar, bo'ldi-da, biz ham bir yashasak maylimi. Choshqaning e'tibor etida, zavqlanib turganlar betida, Xudoning hovlisi chetida biz ham bir yashasak maylimi. Nechalar qo'rqar Chiqarishar go'ridan, Tulib peshona sho'ridan. Biz ham bir yashasak maylimi? Do'st uchun toqidib o'layman. Qadrim yo'q joydaga tilayman. Men sizga omadlar tilayman. Biz ham bir yashasak maylimi? So'zlarim yoqmasa tinglamang. Qaradik qaqillab cho'qimang. Haqimda g'iybatlar to'qimang. Biz ham bir yashasak maylimi? Biz ham bir yashasak maylimi? Biz ham bir yashasak maylimi? O'yimiz ashkori yurtida. Biz ham bir yashasak maylimi? Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech solmadim dadamni soyasida. Dushmanga xor bo'lmadim, do'stlarga zor bo'lmadim, yashadim hech solmadim dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim sira dadamni soyasida. Dadamni soyasida, dadamni soyasida, yuribman davrim sira dadamni soyasida. o'zini. Tushunmadi ish farajlar sevgi ishni. Hayol bir qiz topaman o'zimga mos. Alloh nasib qilib qolar tengim o'zini. Ko'nglim toza kulgularim soyliklarga. Sevishni kim qo'yibdi oddiylarga? Bilmayman qaytib sizdek moddiylarga. Sevishni kim qo'yibdi oddiylarga? Sinem xabar xabar qilamiz. Shut up. Yeah. Скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Самарикала! Девушка, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Ай-яй-яй-яй, девушка, скажи, где твоя подружка? Я сколько лет искал тебя. Давай выходи за меня. Gülüm, bir sen. Rahmat. Davramizda jo'shib-jo'shib o'ynagan aziz mehmonlarimiz, salomat bo'lingizlar. Hurmatli mehmonlarimiz, aziz to'yimizga kelgan barcha aziz mehmonlarimiz, ko'rib turganingizdek, bugun oqshomda bo'layotgan Sabirjon bilan Shemshat xonlarning baxt to'ylari juda-juda ajoyib qiziqarli qo'shiqlar bilan, ajoyib raqslar bilan boshlanib ketdi desa ham xato bo'lmaydi. Endi esa an'anamizga ko'ra mana shu to'y boshida to'y egalari tomonidan bir nechta ro'mol hamda material davramizga prezga kelib tushgandi. Hozir ilk bor prezlarimiz shu. Mana shu to'ylar uchun bir hafta davomida yugurib xizmat qilgan xizmatkorlarni ilk bor davraga taklif qilmoqchimiz. Marhamat qilib xizmatkor singillarimizdan Sabina, ikkita Sabina singlimizdan, Lochin hamda Dinara, Shahida, Gulmira, Sanovar, Aynura, Zarina, Sarvinoz hamda Guljahon mehmonlarimiz, xizmatkor singillarimiz, takroran ismlaringizni zikr etmoqchiman. Ikkita Sabina singlimizdan, Lochin, Dinara, Shahida, Gulmira, Guljahon, Sarvinoz, Zarina, Aynura hamda Sanovar singillarimiz, kelingizlar. Sizlarni keng davramizga, ajoyib prezlarimizga taklif qilib qolamiz. San'atkorlarimiz qani? Ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz. Qani? Sabina, Roshid, Dinara, Shahida, Gulmira, Guljahon, Sarvinoz, Zarina, Aynura, Sanovar. Endi esa prezlarimiz shu kelin tarafdan, ya'ni qudag'oylardan marhamat qilib Zarina dugonasi, Aynur, Nargiza, Setora, yana bitta Zarina, Jannat hamda Narsahat, Mavluda, Mehri mehmonlarimizni prezga taklif qilmoqchimiz. Takror ismlaringizni zikr etmoqchiman. Kelin tarafdan Zarina dugonasi, Aynur, Nargiza, Setora, Zarina, Jannat, Nazokat, Mavlida hamda Mehri singillarimiz. San'atkorlarimiz, maestro, muzika ismlari zikr etilgan mehmonlarimiz. Qani? Ay! Mehmonlarimiz salomat bo'lingizlar. Endi esa aziz mehmonlarimiz, mana shu yerda kelinimiz Shamshadxonning Azim akasi tomonidan 200 TL prez davramizga kelib chiqqandi. Mana shu prezlarimiz uchun esa 100 TL uchun Kiyotraning Sabina jiyani, yana 100 TL uchun kelinimizning Aynura singlisi. Ikkala mehmonimizni taklif qilmoqchimiz. Kelingizlar singillarimiz. Kiyotraning Sabina jiyani, kelinimizning Aynuraxon singlisi. Sizlarni prezlarimizga taklif qilamiz. Qani? Aynura, Sabina. O'ynang, qani singillarimiz. O'ynang. Mehmonlarimiz, salomat bo'lingizlar. Iloyim to'ylarda qaytsangiz, omon bo'lingizlar. Endi Majid fon berasiz. Dardu hasrat yer ekan ko'ngil to'rini. Ko'z yoshing yuvmaydi zamin sho'rini. Ba'zan murda ham topolmay qolar ekan go'rini. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. So'zing ham o'tmay qolar ekan goh. Qochishadi oshna og'ayni sizni ko'rgan chog'. Qani ishongan bor, suyangan tog'. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. Tashvishlar o'raydi to'rt tomoningdan, tosh chiqaveradi yegan noningdan. Eh, ba'zan o'zingnikilar ham o'tkazib yuboradi joningdan. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. Yigit yiqilsa nomard, xotin turar. Ko'rmaganning ko'rgani qurisin jo'ra. So'rasang bandadan emas, Xudodan so'ra. Yo'qchilik yiqitar yigit zo'rini. Iloyim vaqtimizga yigitlarimizning joni tanlari sog' bo'lsin deymiz. Keling opamiz. Opamiz keling. Endi aziz mehmonlarimiz shunday ekan, tabrik so'zobodiga o'tgan holda hozirgi tabrik so'zobatini Kiyoturaning Rashid bobosi, mening ham ajoyib dil istaklarim, yaxshi sovg'a salomlarimiz bor deyishyapti. Rashid bobosi keling, tabrik so'zobati. To'y mikrofoni sizga muntazir. Rahmat to'y bergan, so'z berganingiz uchun. Narmon oshnamdan Maya Sabirman tadbirkorlarim bor. Bugun oqshom Sabir nevaram Muannas nikoh kechasi o'tibdi. Bularga baxt umr, ustunlik. Xudojon bularga baxt, ustunlik, umr bersin. Qo'sha qarisin. Nasib bo'lsa nima deyin? Narmon oshnam nevara chubara sevib yursin. Sevib yursin. Mayamam Narmonam qo'sha qarisin. Xudojon hamisha hammalarini shutib qatnashib turmiz. Eng yomon kunimiz ham shunday bo'lsin. Hech qachon yomonlik yuzini ko'rmaylik. Men ham shu Narmon oshnam Maya oshnaga bir padarkamni bersam, sabrimni beraman. Nima deyin? Umri uzoq bo'lsin, qo'shnilar qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin. Narmon oshnam Maya nevara chubara so'yib yursin. Xudojon hamisha to'yda qatnashib bersin qilsin. Hammalaringizga rahmat. Sog' bo'linglar. Endi esa to'y egalari, kelingizlar. Akamiz, to'ylar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Xonadoningizda baraka, to'ylar ovozi yangrayversin. Yangamiz qayerda qoldi? Yangamiz. Keling. Sovg'alar hurmatli to'y egalari, sizlar uchun abadiy esda chiqmaydigan eng yaxshi sovg'alardan bo'lsin deymiz. Xonadoningizda to'ylar ovozi yangrayversin. Hurmatli oshlari, sizlarga ham to'ylaringizda qaysin deb. Endi rahmat xonadonlarimiz. Keling, tabrik so'z navbatini sizdan eshitmoqchimiz. Assalomu alaykum. Uzoqdan yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Shugun oshqam, mening kayinim Sabirjon, kelinimiz Shemshod to'yi yaqin. Nasib bo'lsa ikki yosh qo'sha qarisin. Nima deymiz, akamning, chechamning dasturxon eniga bo'yiga o'sib jatsin. Hamisha shunga kelsak to'y deb kelaylik. Nima deymiz, hammaning havas qilib qo'li bilan ko'rsatadigan yoshlarning biri bo'lsin. Aka, checha, sizlarni o'rtaga taklif qilamiz. Bo'riplarning nomidan hammamiz yani kutlamak istemiz. Teşekkür ederim bu arada hepiniz için. Rahmat. Qani Bo'riyevlar oilasi tomonidan sovg'alar ilk bor to'y egalari uchun topshiriladi, keyin kelin-kuyovlar uchun san'atkorlarimiz so'z bilan qani to'y egalari kelingizlar. Tabriklayman. Yangamiz, to'ylar muborak bo'lsin. Shoshilmasdan, shoshmasdan sovg'alarni beringizlar, mehmonlarimiz shoshmangizlar. Asta-asta sekinlik bilan. Rahmat san'atkorlarimiz. Endi esa tabrik so'z navbatini mana shu yerda turgan akamiz Shomurod bobosining ham ajoyib ikki og'iz shirin so'zlari bor ekan. So'z navbati to'y mikrofoni sizga muntazir akamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Mana bugun oqshom Narmon shahrida to'y tomosha. Nasib bo'lsa shu qarabkalari, nevaram Sabir bilan kelinimiz nasib bo'lsa shular qo'shiq qo'ysin. Shularning to'yiga begona yuraylik, nasib bo'lsa. Mana oshna, mana sizlar qo'shiq qo'yingizlar, shu kelinni o'g'limizning jonasiga bek quvonib yuribmiz. Hamma sog' bo'ling. Endi esa Shomurod akamizning oilasi tomonidan ajoyib sovg'alar. San'atkorlarimiz bilan sovg'alar. Sovg'alar muborak bo'lsin. Sovg'alar muborak bo'lsin. Sovg'alar muborak bo'lsin, hurmatli to'y egalari. Tabriklayman. Endi esa Normo'min aka, Maya yangamiz. Mana shu yerda Shadov akamizning ham sovg'alari bor. Ana shularni qabul qilasiz. Kelingizlar o'rtaga. Normo'min akamiz, Maya yangamiz sovg'alarni qabul qilasizlar. Shadov akamiz tomonidan sovg'alar muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Sovg'alar muborak bo'lsin. Rahmat. So'zga chiqqan barcha aziz mehmonlarimiz, hammalaringizga kattadan katta rahmatlar aytamiz. So'zga chiqqan barcha aziz mehmonlar tomonidan berilgan sovg'alar, hurmatli to'y egalari, sizlar uchun abadiy esda chiqmaydigan eng yaxshi sovg'alardan bo'lsin deymizda. Ana endi mehmonlarimiz bor edi, hurmatli kelinkorlarimiz, sizlar uchun hayajonli daqiqalar yetib keldi. Sizlarni o'rtaga olmoqchimiz shirinlik tortlar boshiga. Kelingizlar, hurmatli kelinkorlarimiz, davramizga pastalar kelsin. Hurmatli kelinkorlar, hurmatli kechamiz juftlari, sizlarni o'rtaga olmoqchimiz. Kelingizlar, hurmatli kelinkorlarimiz. Hurmatli kelinkorlarimizni o'rtaga olamiz. Davramizga shirinlik tortlari, pastalar kelsin. Orzulardan oppoq ko'ylak kiydirdi onang. Oppoq harir ro'molingda nafis bir chechak. Oq yulduz ko'rpa gulga to'ldi astoning. Bu dunyoning oq niyati sensan kelinchak. Kelinchak kulishing bunchalar go'zal. Yurakdan quyilib kelmoqda g'azal. Ona zaminimda baxtiyor o'sgin. Nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavol. Har kim bu dunyoda to'ylarga yetsin. To'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Tilayman yaratgandan 5 marta har kun. Barcha mo'min musulmonlar to'ylarga yetsin. To'y bo'lsin to'ylaringiz muborak bo'lsin. Endi esa mana shu yerda Raziya singlimiz keling. Roza hamda Raziya opalari nikoh uzuklarini topshirishadi. Ukam Sabir, kelinim Shemshod bir umr bo'yi baxtli bo'ling, eng baxtli mashqalalarning biri bo'lin. Ukam Sabir, kelinimiz Shemshod hamisha baxtli bo'ling, sizlarning baxtliga hamisha quvonib yuring. Hayotlaring hamisha o'qilmagan kitobday bo'lsin. So'zim so'ngida kichik palatamizga shu qo'shilmani ruxsat eting. Bemalol ruxsat beramiz. Ana endi nikoh uzuklari, hurmatli kelinkorlarimiz uchun. Qani Nikoh o'zi topib yorning qo'liga. Kiryapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatimiz shirin turmush qilinglar. Oz g'alaba, baxtli bo'linglar. Oshlari baland ovozda ko'proq qarsaklar bilan nikoh uzuklarni bir-birlariga taqdim etgaysizlar. Davrimizga shirinlik toplari keldi. Mana shu shirinlik toplarni ko'zga solamiz. Sabirjon. Sabirjon, siz bo'lganlar eng baxtli yigitlardan birisiz. Shu o'zimizning baxt to'yimizda, o'zimizning Turkmaniston shahrimizda qadam rangini ayamasdan bugungi baxt to'yimizga kelgan otangiz, otangiz yoningizda. Avvalambor yomon aytaman. Yangalar, to'ylaringiz muborak bo'lsin. O'g'lingizning boshini ikki qo'lini. Sizlarning xabarlaringizda eng baxtli oilalardan biri bo'lsa kerak. Bugun sizlar shunday baxtli oilasizki, chunki ana shunday baxtli Turkmanistondan Istanbul shahriga kelib, mana shu o'g'lingizning to'yida guvoh bo'lyapsizlar. Ana endi ikkalangizdan ham ilk og'iz shirin so'z farzandlaringizga eshitib qolamiz. Otalarımızın ajoyib so'zlari uchun ko'proq farzandlarimiz. Namaz! Come on. that ball and shake it, shake, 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 shake. Shake, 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 shake. Yeah. O'tirgan mehmonlarimiz, salomat bo'lingizlar, omon bo'lingizlar. Hurmatli mehmonlarimiz, vaqtimiz o'zlaringiz bilasizlar, 11 ga qadar chegaralangan. Endi esa mehmonlarimiz borida bugungi kelin-kuyovlarimizning baxt to'ylari juda-juda ajoyib qiziqarli o'tdi. Yaxshi qo'shiqlar, ajoyib raqslar bilan davom etdi. Endi to'yimizni jamlagan holda mehmonlarimiz borida Shomurod bobosi, keling, duo bersangiz. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deyishadi. Rahmat aziz mehmonlar, mana nasib bo'lsa sog' omon o'tkazdik. Yoshlarning to'yini ham, nevaramning to'yini ham, hammalaring xizmatlaringga rozi bo'linglar. Nasib bo'lsa hammangning xonadonida shunday o'ylantirib qiz ega berib yotmak, to'ylar muyassar qilsin. Nasib bo'lsa hammang shunday to'ylarga yetib yotinglar. Amin. Yaxshi kunlar o'tar. Endi to'y qutqarmay yana bir ikki muzika o'ynaymiz. Yaxshi yaxshi tanamiz. Amin. Alloh akbar, Alloh shukr. Qo'shiqlardan qo'sha qarasin, nasib bo'lsa normal ham, moya ham nasib bo'lsa endigi jilg'an nevara chubara suyib yotsin. Hammalaringizga kelganlarga rahmat, sog' uzoq, umrlaringiz uzoq bo'lsin. Hamisha to'ylar qatnashmoq muyassar qilsin. Hammalaringizga amin. Alloh akbar. Alloh. Assalomu alaykum uzaktan berken aziz mehmonlar, mezmonlara. Şurada xizmat qilgan akalar, ukalar, video, muzikantlarga hammangizga rahmat. İşlerinizde, durmuşda üstünlük şuraya qilgan xizmatlaringiz uchun Alloh rozi bo'lsin hammangizdan. Sabr nevraman kelinim qo'sha qarisin, ishlarda, durmuşda üstünlük, eng yomon kun shunday bo'lsin. Nasib bo'lsa moya bilan namoshni o'risha to'yning ustidan urishsin. O'g'li qizi ko'p bo'lsin nasib bo'lsa endigi to'ylarda ham yurak. Eng yomon kun shunday. Şurada oshnalar hammasi tilak qildi, tilaklarning hammasini Alloh qabul qilsin. Hammalaring ishlaringizda, durmushda ustunlik, eng yomon kun shunday bo'lsin. Har kimning uyda to'y. Uylanmagan nevaralarimiz uylansin, kuyovga tegmanglar, kuyovga tegsin nasib bo'lsa. To'y qilaman deb degan niyat qilgan nevaralarimiz, qizlarimiz hammasi to'y qilsin nasib bo'lsa, hammasini to'ylashda o'ynab ko'rishlik. To'y mekanda qilgan xizmatkorlarimizga, muzikantlarimizga, diktorlarimizga, ukalarimizga, akalarimizga, hammalarimizga, hammangizga Alloh rozi bo'lsin. Ovozlaringiz o'chmasin. Priz qo'ygan ukalarimizga ham hammasiga rahmat. Oshnam hamisha eshitib shu Turkiyaga kelib tursin. Turkiyada endi ishlab qolib ketsin nasib bo'lsa moyam bilan. Shu nevarlarimiz, ularning qizlari ko'p bo'lsin nasib bo'lsa, eng yomon kun shunday bo'lsin. So'z bergan uchun rahmat. Ishlarimizda hamma shunday xizmatlarni qilamiz, hammasi Allohdan rozi bo'lsin. Rahmat bobojonlari, aytganingiz bajo kelsin deymiz. Endi esa mana shu yerda turgan bobolarning hurmati uchun zatunchitilni qo'shiqlar bo'ladi. Keyin yor-yor taronalari ostida kelin-kuyovlarimizni oltin astonasiga jo'natamiz. Qani bobolar uchun Bobraga ketdik bobolar. Qani marhamat yoshlarimiz hurmati. Tanıştan edik ikimiz. Siz bana sevdiniz. Programımız bitmiştir. Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz. Abim 11'e kadar 8 dakika var abi. Yok 11'de bitiyor da. Düğün 11'de bitiyor. Hay hay olan kelin kolamızı güzel tıklayalımız. Biz bozgun yorgan koşularımızdan güzel tıklayalımız. Hay hay olan canım.